Rifik cho'ti oxirgi payt krossovkalarni yaxshi chiqaryapti, tan olish kerak, chunki bir 3-4 oy oldin minusga kirib ketdi. Rifik qanaqadir ham oyoq kiyimlari ham bir o'xshamay chiqdi. Bir g'alati oyoq kiyimni chiqaryotdi. Va mana bilmadim, menejer alishdimi, dizayner alishdimi bilmadim. Oxirgi payt cho'ti Rifik ham chiroyli oyoq kiyimni chiqaryapti. Xo'p, mana bu model, bu ham yangi, buni ham narxi mana shu 100 atrofida. Hali kanalga ham qo'ymadi aytganimda, chunki bu silish kim yangi va aytdingmi qachon chiqdi bu oyoq kiyim? Mana shu payshanba yoki juma kuni chiqdi va men kecha zakaz qildim, bugun keldi menga o'sha. Bir kunda keldi. Payshanba kuni sotuvga chiqqan oyoq kiyim mana o'sha bizda bor. Orqasi menga juda ham yoqdi. Ich tarafi tepasidan ko'rinishi va tagi oldi. Xo'p, buni ham razbor qilamiz. Iplari hammasi akkuratni formada. Mana itlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, tili mana bu nimaga tegiga qo'shib tikilgan, ya'ni tili mana birdan tepaga chiqmaydi. Chiqadi, ya'ni qo'shilganda mana bu stil ham Adidasdan uxlatilgan. O'zi Reebok bilan Adidas bitta hozir. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, tilini tegiga tikilgan. Juda ham oyoqni ushlab turishga cho'tki ishlab chiqarilgan. Bu Vietnamda ishlab chiqarilgan bu model. Va o'zgarish niyabechina ekan, menga rangi kombinatsiyasi juda ham yoqdi, ishlanishi bachkana emas, lishkim va qanaqadir ham menimcha kiyganda chiroyli ko'rinadi. Xo'p, stelkasini chiqarib ko'raman. Yopishtirilgan ekan stelkasi, lekin baribir chiqdi. Mana klei bor hali ham, yumshoq va tikilgan har doimgidek. Xullas, yozga kim oyoq kiyim olmoqchi bo'lsa yoki kuzlarga mana bemalol olishi mumkin. Antlari ham yumshoq ekan ancha. Mana ko'rasizlar. Nima deydi, oyog'imdan orqadan chiqib turganlarga muammo bo'lmaydi. Va mantar setichni. Setkali. Setkasi ham ana oddiy setka emas, qaranglar, nima bechini setki. Qo'y. Xullas, menga Reebok bo'yoq kimi yoqdi. Это сук Шанель, это сук Кагуч, она круче твоей.